Sagdiyda domlari mana. Sagdiya domi. Buyog'i endi qolgani qurilyapti. Mana bunisi podvali ham uy. Podvali ham uy. Podval bilan 7 etaj. Eng tepadagisi ham uy hisoblanadi. Ha. Avtoginimiz. Ichki montaji bo'ldi buni ham. Bu tarafdagilari bo'lgan ichki montaji. Tashqi turbasi qolgan. Odamlar yashayapti. Kelganlar yashayotibdi mana domni. Buyog'i tayyor ichlari. Buni ham podvali ham uy bo'lgan hammasi. Podval bilan 7 etajga. Tepasi ham uy hisoblanadi. Yaqinga mana buyog'i ham tayyor bo'ladi. Bu ham 7 etaj ko'tarilsa, 6 etaj buyog'i ham tayyor bo'lib qoladi. Bu ham tugaydi. Endi tashqi turbalari qolgan. Tashqi turbalarni, gazlarni taxlasak tayyor bo'ladi.